Hozirgi vaqtda NRS alomatini ko'p keltiruvchi sabablari bu oilaviy muhitda stress alomatining borligi. Bolalardagi qo'rquv, bolalardagi asabiylik ham miya bilan qo'q orasidagi svyazning yo'qolishiga sababchi bo'ladi va bola kechasiga siyib qo'yadi. Assalomu alaykum. Bugun bolalarda uchraydigan NRS kasalligi haqida gaplashamiz. NRS kasalligi bu 5 yosh va 5 yoshdan katta bolalardagi siydik tutolmaslik holatidir. Bu ixtiyorsiz alomat bo'lib, kunduzgi va tungi holatlarda uchrashligi mumkin. NRS kasalligini keltirib chiqaruvchi faktorlar bu juda ham ko'p. Birinchisi bu siydik yo'llar infeksiyasi bo'lishligi mumkin. Ikkinchisi tug'ma anomaliylar. Siydik yo'llarining anomaliyasi yoki bo'lmasam orqa miya umurtqasining anomaliyasi spina bifida bo'lishligi mumkin. Uchinchi sabablardan biri bu neyrogen sabab hisoblanadi. Ya'ni miya bilan qo'q orasidagi svyazning yaxshi emasligi hisobiga yuzaga keladi. To'rtinchisi bu irsiy omillar. Agarda farzandimizni otasi yoki onasida tungi NRS alomati kuzatilgan bo'lsa va bu albatta 50% bolaga o'tishi mumkin degan teoriya ham mavjud. Hozirgi vaqtda ko'p uchrovchi sabablardan biri bu miyada kechayotgan yashirin sudraki o'choqlarining mavjudligi. Farzandingiz shaytonlash xuruji kuzatilmasa ham kechasiga tungi NRS alomati, ya'ni peshob ajratish alomati kuzatilayotgan bo'lsa, bu miyada kechayotgan o'choqli, ya'ni shaytonlash xurujini kechishi hisobiga ham bo'lishligi mumkin. Bemorda NRS holati kuzatilganda sababi aniqlanish uchun ma'lum bir tekshiruvlardan o'tkazilishimiz lozim bo'ladi. Birinchi navbatda bolani siydik analizlariga, buyraklarni, qo'riqlar uzisi va albatta rentgen bel sohasini yoki MCT bel sohasini, undan tashqari albatta EEG tekshiruvini o'tkazishimiz lozim. NRS holatini aniqlashda eng muhim usullardan biri bu EEG tekshiruvi hisoblanadi. EEG tekshiruvi tungi holatlarda bolaning uyqu holatida uzoq vaqt davomida tekshiriladi. Ya'ni EEG son monitorovание o'tkaziladi. Avvalambor onajonlarga EEG tekshiruvi uchun maxsus tayyorgarlikdan o'tkazilishi, ya'ni bolani EEGga tayyorlashimiz, bolani kun davomida holatini yaxshilashimiz, kayfiyatini ko'tarishimiz lozim bo'ladi. Va EEGga olib kelganda bola bizni apparatga taqqanimizda uyquga kirib berishligi kerak bo'ladi. Agarda EEG tekshiruvida o'choqli o'zgarishlar chiqadigan bo'lsa, demak bu holat miyada kechayotgan shaytonlash xurujining hisobiga NRS alomati yuzaga kelgan deb taxmin qilinadi. NRS holatini davolash uchun albatta nevropatolog, psixolog, urolog ko'riklariga olib borish lozim. Ko'rikka borishdan oldin uy sharoitida onajonlar birinchi navbatda farzandi bilan ruhiy holatini yaxshilashi, qo'rquv alomatlarini kamaytirishi lozim bo'ladi. Bolani o'zgalarning oldida shu holat bilan uyaltirish kerak emas. Chunki bola bu holat agar farzandimizni ko'p qo'rqitib, agar urishib, nasoniyatiga tegadigan so'zlar bilan shu holat bilan uyaltiradigan bo'lsak, bu bolajon uchun kuchli psixotravma hisoblanadi va NRSni kechishi qiyinroq kechadi. Ikkinchi yordam albatta kun tartibiga amal qilishimiz lozim bo'ladi. Erta uyg'otib, obeddagi uyqusini va kechqurun erta va sifatli uyqusini ta'minlab berishimiz lozim. O'z navbatida bolajonlarga ovqatlanish tartibini o'rgatishimiz kerak. Bolalarga 18:00 dan so'ng kam suyuqlik ichirishimiz, sho'r, achchiq, shirinliklar iste'mol qilishini kamaytirishimiz lozim. Chunki qancha kechki payt shu mahsulotlarni iste'mol qilganimizda bolalarning suvga bo'lgan talabi ortadi va kechasiga peshob ajratish ko'payishiga sababchi bo'lishligi mumkin. Yana bir sizga maslahatim, shifokorga murojaat qilishdan oldin kundalik tutishingizni maslahat beraman. Ya'ni bola aynan soat nechida peshob ajratish holati kuzatiladi. Masalan, 10da, 11da bo'lishi mumkin yoki 1-2da bo'lishi mumkin. Demak, bolani birinchi navbatda peshob ajratish vaqtini
aniqlashilmas, yarim soat oldin uyg'otib peshob ajratishi lozim bo'ladi. Bunda bola to'liq uyg'ongan, ona bilan kontaktga kirishgan bo'lishligi lozim. Agarda bu holatni biz 1 oy, 2 oy davomida ona bola o'rtasida amalga oshiradigan bo'lsak, miyada shartli refleks faoliyatini yaxshilaymiz va bola o'zi ham uyg'onib o'rganishi mumkin bo'ladi. Agar shu holat sizning farzandingizda kuzatilayotgan bo'lsa, albatta nevropatologga tekshiruvdan o'tkazirishingiz va maxsus tekshiruvlardan o'tkazirishingiz lozim bo'ladi.